O'zbekiston nechta davlat bilan chegaradosh? Beshta. Bularga qo'yamiz. Alpomish qahramonlik dostoni qaysi xalq ijodiga mansub? Qo'ng'irot. O'zbek. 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 Bular birinchi topdilar. Nima qarsa. Amir Temur davlatining poytaxti qayer bo'lgan? Samarqand. Aha, bularga qo'yamiz. Qaysi dengiz eng sho'r dengiz hisoblanadi? Qora. Shu o'lik. O'lik. Bularga qo'yamiz. O'simliklar qanday gazni yutadi? Zaharli. Kislorod. Karbonat angidrid. Aha, bularga Ha, qo'yamiz. karbon. Jahon chempionatlari har necha yilda To'rt. bo'ladi? Aha, bularga qo'yamiz. Bir futbol jamoasida maydonda nechta 11. o'yinchi o'ynaydi? Voy voy. Real Madrid qaysi davlat klubi? Ispaniya. Ikkalari ham topishdi. O'yin davomida hakam qizil kartoshka ko'rsatsa, bu nimani anglatadi? Cheklashtiriladi. Aha. Men futbol o'ynayman. Suv qaynash harorati necha? 100. Aha, Oy. bularga. Odam organizmida qancha suyak bor? 200 260. 219 mi? 260 ta. Topolmadingmi? 206 ta, ikkalariga ham qo'yamiz. Voy.